Ey, mashalloh deb qo'yasizlar mana buqani ko'rib, voy jonivor, barakasini bersin. O'zimizni jaydari buqa, basharasini qaranglar. Kichkinagina. Boqqanga rahmat buni. Mana bir obunachimiz olib kelibdilar. Mana shunaqa buqani so'yib oling aka deb kelishib so'yganmiz. Bunaqa buqalarni qiroli bilasizlar-yu, so'yadigan akamiz Hasan aka Motkirishni bitta отметка qilib o'tib ketasizlar. Xo'sh, shunaqa katta buqalar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib kelishtirib so'yib olamiz. Kichkina buqalar bo'lsa ham muammosi yo'q. Kelishtirib, kuni kuniga narx narxiga so'yib, chiroyli qilib beramiz. Mana shunaqa, lekin mana shu buqaga ishqiboz bo'ldim. O'zimizni jaydarini bunaqa качок ini anchadan beri ko'rmadim. Barakasini bersin. Mana shunaqa buqalar bo'lsa, 93 541 69 99 ga aloqaga chiqaverasizlar. Pulini naqd, xudo xohlasa, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Buqaga alohida bitta laykchani bosib qo'yasiz. Saman Ташкентский. Shu ukam o'zi so'yib oladi. Bilasizlar, bu qushlarni faqat zo'rlari so'yiladi. Jonivor uzunligini qaranglar.